Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, bo'g'oz ishqibozlari, ena bola ishqibozlari, Muhammad Ro'zini ashaddiy obunachilari, klientlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani devotekstilga yana yetib keldik. O'sha Muhammad Ro'zi ukamizga yangi partiyalar kelgan ekan, bo'g'ozlari hamda ena bolalari. Bularda narxi necha pul, dastavkalari qanaqa, yeb ichishlari yaxshimi? Hammasini video davomida sizlarga bir qator ma'lumotini berishga harakat qilamiz. Endi Muhammad Ro'ziga mana ko'rganlaringizdek sifatlari zo'rlari kelgan, mana tevasi qor, hali pardozlari ham qilinmagan. Muhammad Ro'zi, charchamayapsizmi? Tanjoni soqqini. Xudoga shukr aka. Sekin. Rahmat. Bitta obunachimiz xafa bo'ldi lekin sizda. Nimaga aka? O'zi telefonlashdilar-ku, keyin yana bitta zakaz berdilar dedingiz-ku. Yana olib berdi. Kecha ko'rishdi, kecha kelishdi uyga. Keldilarmi? Tanjonlari sog' bo'lsin. Muhammad Ro'zi, qarab turing. Bu qo'ylarimiz endi ko'ryapmiz ichida. Kottalar, gigantlari ham turibdi, kichkinroqlari ham turibdi. Bularni nechtasi bo'g'oz, nechtasi bolalik? Xo'p, aka bitta 6 ta qo'yimiz bolalik. Bittasi egizak, 5 tasi yakka. 8 tasi bo'g'oz. 8 tasi bo'g'oz. 8 tasi bo'g'oz. Qo'yil, qo'ylarimiz ichida zo'r-zo'rlari ham bor ekan, maza qilib o'qiydiganlari. Qo'ylar aka gap yo'q aka. Gigant ekan. Jonavorlar. Yeb ichlarini sinadingizmi? Yeb ichlari behijolat, sinab ko'rishaveradi. Garantiya bor. 10 kun garantiyasi bor. Yeb ichini sinab ko'rishaveradi bemalol. Xudo xolisa, oyna obunachilarimiz. O'tgan partiyamiz qayerga sotdingiz o'tgan partiyani? O'tgan partiya Andijonga, keyin bir partiya qo'y Buxoroga sotdik aka. Bir partiyasini Buxoroga sotildi jonavorlar. Mana aka. Nechinchi bolasi bo'ladi? 3-chi bolasi. 6 tish, 3-chi bolasi. Qo'y, bo'g'ozmi yo bolali? Bolam, bolam. Buni bolasi qaysi? O'g'li Qo'chqor bolali. Qaysi biri? Qizil qizil. Berigiz. Mana u. Mana shu bolachasi, mana shuni bolasi ekan. Qo'y. Buni sutchi, buni ikki kishigina oldida yuribdi. Ha, mana. Jonavor, bolalari ham katta-katta bo'lib oldiga kirib qolibdi. Qo'y. Endi videoda boshida gaplashganimizda Farhod aka narxini arzon qilib beraman. Arzon, arzon aka, xudo xohlasa. Mana xudoga shukr chiqaryapmiz, olib kelib sotyapmiz aka, arzon arzon berganimizga dedingiz. Shu qo'llarimiz ham ko'pdi aka. Metringiz qani, Muhammad Ro'zi? Metrimiz cho'ntakda aka. Qator metrlarni ko'rib qo'yaylik. Ushlab turing. Qo'ydik-da, o'lchasak 90. Endi qo'yini ko'radigan bo'lsak, qo'yaring. Qo'yini ko'radigan bo'lsak, naqasi qo'yamiz-da mana. 85 bo'yi. Yoshini ham ochib berdi shu qo'ylar ekan. 2 tish ekan, 4 tishga o'tyapti ekan endi. Bo'g'oz aka shu qo'yimiz, bir yillarni ko'rsating. Ikkinchi bolasi yoki birinchi bolasi bo'ladi. Ko'taringchi. Ha, yelim sop qopdi, yelim lopillab yotibdi endi. Endi qolgan tug'maganlar necha kunda tug'ib bo'ladi, Muhammad? Ular ham yaqin aka. Necha kunda? Mana uzog'im mana shu oyda oxiriga, mana oyda oxiriga, oyda boshiga o'tib borishim. Yillarni qarang o'zi. Bir oyda ular 15 kun 20 kunda hammasi tug'ib olar ekan. Bo'ladi. Mana o'zi sheriklar tug'di. Bitta qo'yimiz egizak ekan, biri Qo'chqor, biri sog'liq bolalari. Qaysi biri egizakchi? Egizakchi qo'yimiz. Mana bolalari ekovlari. Bu ikkovi mana egizak. Egizakchi. Qaysini bolasi? O, chekkaga qo'y mana baraka. Mana bolasi. Bu ham gigant ekan, jonavor. Ko'z tegmadi. Hozir batta birinchi qoringa bo'g'oz yo'q ha? Ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz. Ikkinchi, uchinchi aka. Ikkinchi, uchinchi qoringa bo'g'oz. O'sh sariqdi o'shanda. Yo, mana nima? Hayvon narigi sariqdi o'shanda, bir ushlab ko'rsatdi. Narigini o'shanda. Bo'g'oz shekilli u. Bo'g'oz aka u. Bo'g'oz bo'ladigan bo'lsa, bir qator metrini ko'rib qo'yamiz ularni ham. Tishini ochib. Bismillahirrohmanirrohim. Qo'ylar yosh aka hammasi. Ko'rsatadigan bo'lsak mana 90 santimetr. Bo'yiga ham ko'rsatadigan bo'lsak, o'zi metr gapirib beradi-da 90. Battaligi nimasini ham gapirgani yo'q mana. Bu haqini ko'radigan bo'lsak 80 plus deylik, 82 turibdi. 80 plus. O'zi metr. Yosh aka bonus mo'g'aliz ani bordi. Qo'y 4 kishi bo'lyapti ekan. Qo'yvaron. Qo'yli holatlari, sifati hamma yo'g'i behijolat aka. Endi bitta narsa, asosiysi narxida bo'ladi-da Muhammad Ro'z. Necha pul qidirasiz narxini? Bolaligi ham, bo'g'ozlari ham ichida bir xil ketadigan bo'lsa, sidirmasiga. Aka, xo'p, optimiga aka 3 million 100 ming so'mdan 6 ta bolagi-yu, 8 ta bo'g'oz. Soni 14 ta hammasi. 3 million 100 ming so'mdan. O'sha gigantlari ham o'sha narxga ketaveradi. Hammasi aka optim bir joyga bir barak boqib baraka topsin. To'g'risi buni ichida bir donami, ikki dona. Mana bittasi mana u Muhammad Ro'zi. Bittasi mana u. Yana bittasi u ketta ekan, nari chekkadek.
Qolganlarga qaraganda sal kichkinaroq ekan. Ha, ha, aka bir kitob sal kichkinaroq. Buni bolasi bor lekin, mana u. Bolasi bor, mana, mana. Bolani berganini qara. Bolani juda sifatli bergan. Bolasi bonus. Qo'chqorning sog'ligimi? Sog'liq ekan. Sog'liqcha bolasi. Qarang, oldini qaytaring, oldini qaytaring. Muhammad Roza ikkita kichkinasini nechta pulga berasan? Hush, hush, hush. Hush, hush. Voy, to'sh haqqa qara. Jonavarlar. Ha Muhammad Roza ikkita kichkinasini ichini olsak 2 million 800 ming so'mdan qilib beramiz, aka. 2 million 800 ming qarasa, bolalikda? Ha. Endi Muhammad Roza qarang, hammani ham olgani imkoniyati yetmaydi-da. O'ptim olganida. Endi kattasidan ham emas, kichkinasidan ham emas, o'rta holidan masalan o'zingiz tanlab beradigan bo'lsangiz, 2 dona nechta pulga berasiz? 29 dan qilib beraman, aka. 2 million 900 dan qilib berasiz. Ashi 200 ming kam, 200 ming ko'p bo'ladi, aka. Endi bunday qilaylik Muhammad Roza. Aytgan narxingizga sotmaysiz, kelsa narxidan yana o'tib berasiz. O'tib beramiz, aka. Buni bunday qilaylik. Hozir buni 3 million 100 ming dedingiz Muhammad Roza. Siz aytganingiz bo'lmaydi. Buni endi to'g'irlab bering. Endi aka, to'g'ri gap. Mana mash qo'yladi, jon sal kichikroq deyapsiz-ku. Bir ko'ringda aka, mana mash qo'ydi. Yo'q, lekin men qo'yingizni yomon demadim Muhammad Roza. Mana aka. Ikkitash. Birinchi qoringa mana aka. Muhammad Roza, men qo'yingizni yomon demadim. Ani kattalari turibdi-ku narigilari, mana mana gigantda, to'g'risi 90 kilo, 80 kilo atrofida-da. To'g'ri, to'g'ri. Endi unga qaraganda kichkina deyapman. O'sha hisobini oldim. Birinchi tug'ma qo'ydi, shuncha. Birinchi qo'rim. Lekin 3 million 100 demay, narxini bir boshqacha gapiring, obunachilarimiz xursand bo'lsin. Aka, bo'lsa obunachilarga bo'lsin, toppa to'g'ridan aka, baraka. 3 milliondan. 3 million so'mdan baraka aka. Dastavchasi. Dastavchasi vodiy bo'ylab bor. Bitta olganga ham. Bitta olganga ham, optim olganga ham yetkazib beramiz Toshkentgacha. Toshkentgacha yetkazib beriladi. Toshkentga ham yetkazib berasiz qolganlarni ham? Yetkazib beramiz aka, Toshkentgacha bepul. Bespilatni yetkazib beramiz aka. Tanjoningiz sog' bo'lsin, gap yo'q. Uyda bularni egizachilari ham bor dedingiz. 2 dona egizachi qo'yimiz bor. Uyda. Tuqqan ekovini ham bolalar, dada bolalari ham dadilib qolgan. Aha. Ularni ko'rsatamizmi bo'lmasa? Ko'rsatamiz. Keling bo'lmasa bularni qamaylik, ularni ko'rsataylik. Nima deysiz? Bo'ldi, bo'ldi aka. Obunachilar bemalol telefon qilaveradi. Xudo xohlasa hammasini olgan odam yutadi aka, mana 3 million so'mdan optim bahoga. Bolalari ham juda go'zal. 8ta bo'g'oz. 6ta bolali. Egizaymizni ham shuning ichiga qo'shib yubordik bo'lsa bu obunachilarga bo'lsa egizaychini, o'zi egizaychini 4-4.5 chiqarishyapti aka donalar. Hozir o'zim bunday qilaylik, dastavchani Toshkentga o'zim qo'ya olaman deganga 2 million 900 dan berasizmi? Beraman aka. Bo'ldi. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Bo'ldi bo'lsa bularni qamaymizda ichkaridagi egizaychilarni ko'rsatamiz. Mana endi do'stlar, o'sha egizaychi so'raganlarga egizaychilari maxsus 2 dona bor ekan xolos. Nechta tishmi Muhammad Roza? 4 tishdan ekan. Bitta tishini ochib ko'rsatib qo'yin bo'ladimi? 5 yashar ekan, 5ga o'tibdi ekan. 5 yashar. Bu 3-chi bolasi. 3-chi bolalar. Kelib turing. Bu 3-chi bolasi ma'lumki. Buniki, buni ham ochib ko'rsatib qo'ying. Kashdan jondi. Onasini emib yuborishibdi yoki o'zini yuborib? Ha, onasini emib yuborishibdi. Bu 4 ekan, aka, mana. 4tasi. 4tasi. 2-chi bolasi bu ham. Qo'y, egizaychi ikkovi ham. Bolalari qanaqa? Qo'chqormi, sog'liqmi? Bittasiniki bitta qo'chqor, bitta sog'liq. Eshik ochilib qolib kirib ketib qoladi hozir. Eshikni olib qo'yinglar bir yo'la. Bittasiniki bitta qo'chqor, bitta sog'liq, bittasiniki ikkovi ham qo'chqor. Ha, bittasiniki bittasi sog'liq, bittasi qo'chqor. Ikkinchisiniki bo'lsa ikkovi ham qo'chqor. Ha. Bo'lar, yosh aka. Bolalari oldiga kirib qolibdi ikkovini ham. Bolalari dadilib qolgan, bir oy bo'lib qolgan o'zi bolalarga. Bolalari oldiga kirib qolibdi. Mana mana shu ikkovi ham qo'chqor, yuqori. Bu kashtanni bolasi? Ha. Kashtanni bolasi. O'zi bildim-da, onasini emgandan bildim buni. Bu narigisi bittasi sog'liq, bittasi qo'chqor. Ha, bittasi sog'liq, bittasi qo'chqor. Qo'y. Endi buni qanday kelishamiz, Muhammad Roza? Ikkovini aka 5 milliondan bo'lsa dastavka qilib beramiz. 5 milliondan bo'lsa dastavka qilib beriladi. Endi kelishadigan xonasi bormi? Ishqibozi chiqqan odam bo'lsa. Kelishadigan xonasi bormi? Yo, bo'lishini aytyapsizmi? Yo, o'zi yaxshi aka. Endi bolalari ham dadilda. Bolalari ham kirib qolgan. 1 2 3 4 5 6 ta. Qo'y. Egizak so'ragan, ko'pchilik so'rayapti-ku endi. Ko'rsin, obunachilarimizdan boqib baraka topsin deb aka olib kelyapti, xudoga shukr. Tanjoningiz sog' bo'lsin deymiz, Muhammad Roza. Xudo xohlasa, yeb ichishlariga 10 15 kun bemalol sinov bor. Ha, bemalol sinov bor aka. Hush. Qo'y.
Endi manzilni eslatib qo'yadigan bo'lsak, manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani, Devotextolda Muhammad Roz ukamizning xonadonlarida. Mana kelasizlar, xohlaganlaringiz tanlab olaverasizlar. Mana mana shu xonadon Muhammad Rozlar xonadoni bo'ladi. Ashardan kelganlaringizni mashina yo'llari ham bu tomondan kelaverasizlar. Bitta o'lganga ham dastavka bor-a bunda? Bor, bor, bor aka. Tanjoningiz sog' bo'lsin, bozorlaringiz bersin deymiz Muhammad Roza. Tanjoningiz sog' bo'lsin.